Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz dinlovchilari hamda a'zolari. Yana siz bilan doktor Ischanov. Bugungi beriladigan, bugungi so'z yuritiladigan holat bu ko'pchilikka tanish holat hamda ko'pchilikni befarq qilmaydigan holat deb o'ylayman. Bu holat asosan ayollar, ya'ni homiladorlarga tegishli bo'lgan holat haqida bugun so'z yuritamiz. Bu holatning nomi homiladorlik davridagi homiladorlik erta toksikozi deb nomlanadi. Shu bilan birgalikda mana shu mavzuga taalluqli bo'lgan savollarga bir chekkadan javob berish bilan sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bo'lmasam, homiladorlik erta toksikozi, ya'ni ranning gistoz haqida so'z yuritamiz. Boshladik. Birinchi navbatda bu kasallikka tarix berib o'tishimizni berilgan savolga javob beramiz. Doktor, aytingchi, toksikoz, ya'ni gistoz bu qanday kasallik deyilgan? Bu savolga quyidagicha javob beraman. Homiladorlik toksikozi homiladorlarda bir qancha noxush belgilar bilan namoyon bo'luvchi patologik, ya'ni normal bo'lmagan holat. Bu gistoz yoki homiladorlik toksikozi deb aytiladi. Keyingi savol: gistoz, ya'ni toksikozni qanday turlari bor, doktor deyilgan? Boshlanish davriga qarab toksikoz homiladorlarda ikkita guruhga bo'linadi. Bu degani birinchi erta toksikoz va kechki toksikoz. Erta toksikoz ranning gistoz deb aytiladi. Bu degani homiladorlik davrining ilk kunlaridan to 13 haftasiga oxiriga borguncha namoyon bo'luvchi 3-chi oylikgacha yuzaga kelishiga aytiladi. Bu ranni toksikoz. Bugungi mavzuimiz ham shu haqida. Kechki toksikoz bu pozdniy gistoz deb aytiladi. Bu holat homiladorlik davrining 2-chi, ya'ni 3 oyligidan boshlanib yuzaga keladi. Keyingi savolimiz: doktor, erta toksikozni qanday belgilari bor deyilgan? Hurmatli savol beruvchi, erta toksikozni quyidagi belgilari bor. Birinchi navbatda so'lakning ko'p ajralishi, asabiylik, uyquchanlik, ta'm sezishning o'zgarishi, ko'ngil aynishi, bosh aylanishi, ishtahani yo'qolishi, qayt qilish, vazn kamayishi. Mana shulardan qaysidir birlari ko'pchilik homiladorlarda namoyon bo'lsa, demak, ularda ranni toksikoz, erta toksikoz, gistoz boshlandi degandan dalolat beradi. Ko'pchilikka ma'lum, kinolarda homilador bo'lganligini yiqilib qolganidan, hushidan ketganidan yoki qayt qilgisi kelib birdaniga hojatxonaga borganidan u homilador bo'libdi deyiladi. Aslida bu normal homiladorlik emas, bu ranni toksikoz belgilari hisoblanadi. Keyingi savol: doktor, aytingchi, bunday holatga tushgan homiladorga yoki homilaga zarar bormi? Shifoxonaga yotib davolanishi shartmi deyilgan? Bu toksikoz holatining ketishi va namoyon bo'lishiga qarab o'zi 3 ta darajalari bor. Bu degani, aytaylik, 1-chi darajasi. Bunda homiladorning umumiy holati qoniqarli bo'ladi. Qayt qilish bor bo'ladi, ammo kuniga 5 martadan oshmaydi. Bundan tashqari, yengil darajasida qayt asosan ertalab och qoringa yuzaga kelishi mumkin. Qayta ovqat yeb bo'lgach yoki har xil hidlar sabab bo'lishi mumkin qayt qilishiga. Vazn kamayishi mumkin va bu 3-2 kilogramdan oshmaydi, yengil darajasi. Tana harorat o'zgarmaydi, teri va shilliq qavatlar o'zgarmaydi. Yurak urishi bunday homiladorlik davridagi bunday darajasida o'rtacha 80 ta daqiqasiga puls urib turadi. Qon bosimi o'zgarmaydi, qon va sidik analizlari o'zgarishsiz bo'ladi va boshqa mayda o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Teridagi qichimlar yoki bo'lmasam boshqa holatlar. Endi erta toksikozning 2-chi darajasi homiladorning umumiy holati buzilgan bo'ladi. Kam quvvat, holsiz, gohida bosh aylanishi namoyon bo'ladi. Qayt qilishi kuniga endi kamida 6 ta va ko'pi bilan 10 marotaba yuzaga keladi. Bu degani 24 soat ichida homilador ayol jami 10 marotaba gacha bo'lgan qayt qilishga uchraydi. Vazn kamayishi kamida 2 haftani ichida bu ayolda 3 kilogramdan oshib ketadi. Temperatura goh ko'tarilib, goh tushib turadi. Teri va shilliq qavat o'zgarishsiz bo'ladi. Yurak urishi puls esa kamida 90 yoki 100 marotabacha puls 1 daqiqasiga yurak urib turadi. Bundan tashqari qon bosimi ozgina tushgan bo'lishi mumkin. Bu 2-chi darajasida va boshqa mayda o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Sidik analizida esa aseton degan joyida plus 1 ta yoki 2 ta plus deb yozilgan bo'ladi analiz natijasida. Erta toksikozni 3-chi darajasi. Homiladorning umumiy holati og'ir.
Qayd qilish sutkasiga 20 marotaba, 25 marotaba bo'lishi mumkin. Xohlagan holatlarda qayd qilaveradi, kechalari qayd qilishi yuzaga keladi, uyquni buzilishi mana shu qayd qilishlar natijasida vazn kamayishi 8 kilogramdan 10 kilogramgacha bo'lib ketadi. Bu degani vaznini yo'qotadi, ozishni boshlaydi. Suv ham, ovqat ham iste'mol qilsa, mana shu natijasida qayd qilish yuzaga keladi. Suvni kam, ovqatni ham kam qilib tashlaganligi natijasida organizmda qayd qilaverishi uchun organizm suzuqlanishga uchraydi. Shilliq qavatlar quruq va oqimtir bo'lib qoladi. Tana harorati esa kamida 37.2 dan to 38 gacha ko'tarilgan bo'ladi. Yurak urishi pulsi minutiga 120 tagacha borishi mumkin. Arterial qon bosimi pasayib ketadi. Turgan gapki, organizmda suyuqlik miqdori kamayib ketgan. Siyish kam, shundoq ham suyuqlik organizmda kam bo'lganligi uchun homilador kam siyishni boshlaydi. Sidik analizi topshirilganda aseton degan joyida 3ta plus yoki 4ta plus deb beriladi. Oqsil ham kamayishi mumkin, oqsil ham chiqishi mumkin mana shu analizida. Qon analizida esa biokimiya analizida bilirubin normadan yuqori, kreatin miqdori ko'p, yuqori bo'lgan bo'ladi. Endi yuqorida aytib o'tilgan bilirubin bu o'tni tarkibi. O'tni tarkibi bu asosan sidik bilan chiqib ketish kerak. Homilador kam siygani uchun analizda bilirubin miqdori ko'p bo'ladi. Kreatinin degan bu mushaklar parchalanish natijasida, mushaklarda oqsil parchalanish natijasida hosil bo'ladigan modda. Endi oqsil bu hammaga ma'lum energiya ishlab chiqarishda yoki bo'lmasam organizm hujayralarini qurilishida ishtirok etadigan moddalar almashuvida ishtirok etadigan bu modda. Bu ham juda kerakli modda hisoblanadi. Buyraklar ularni o'tkazib yuborsa, siydikdan chiqib ketadi va siydik analizida mana shu belok shaklida ko'rinadi. Endi shulardan kelib chiqqan holda aziz savol beruvchi mana shu yuqoridagi holda birinchi darajasi u sharoitida dori-darmon bilan joyiga tushsa bo'ladi. Lekin qolgan yuqori darajalari shifoxonaga yotishga sababchi bo'ladi. Shu bilan birgalikda keyingi savol, doktor aytingchi, homiladorda umuman toksikoz alomatlari bo'lmasligi bu xavflimi deyilgan? Yo'q, xavotir olmang, bu bo'lajak ona sog'lom ekanligidan dalolat beradi. Mutlaqo sog'lom ayollarda hech qanday toksikoz belgilari namoyon bo'lmasligi mumkin. Endi toksikoz homiladorlikni mana shu toksikozi yo'q, toksikozga uchramagan homiladorlarning yaxshi jihatlari shuki, kuchli toksikoz tufayli homila tushib qolishi bo'lmaydi ularda. Rivojlanayotgan homila mana shu vitaminlarni o'z vaqtida qabul qiladi. Bu uning rivojlanishi, yaxshi ketishini yordam beradi. Hech qanday patologiyasiz tug'ilmaydi, tug'maning nuqsonlari bo'lmaydi. Ajoyib kayfiyat va farovonlik tananing hozirgi holatidan bahramand bo'lib, osongina vaqtida tug'ishiga imkon yaratib beradi. Bularning hammasi toksikozga uchramagan homiladorliklar taalluqli bo'lgan yaxshi xususiyatlar edi. Endi keyingi savol, doktor aytingchi, bu homiladorlik toksikozining o'zi sabablari bormi deyilgan. Nega homiladorlikda toksikoz yuzaga kelishi, aziz savol beruvchi, hali ham butun dunyo bo'yicha aniq o'rganilmagan hodisa hisoblanadi. Mutlaq aniqlanib, toksikoz belgilari erta va kech davrlarda nima uchun paydo bo'lishi faqatgina taxminlarga asosan aytiladi va bunga olib keluvchi bir nechta omillar gipoteza tarafida bor bo'lib hisoblanadi. Bularga shifokorlar ba'zi sabablarni kiritib o'tgan. Birinchi navbatda ayolda gormonal buzilganligi bo'lsa, organizmda vitamin minerallar yetishmovchiligi bor bo'lgan bo'lsa, organizmi immun jarayoni noto'g'ri ishlaydigan ayol bo'lsa, oldindan bor surunkali infeksion kasalliklar yoki boshqa kasalliklari bor bo'ladigan bo'lsa, psixologik holatlarda, agar ayolning yoshi 35 yoshdan katta bo'ladigan bo'lsa yoki nasliy moyillik bo'lsa, onasi ham shu homiladorlik davrida og'ir toksikozga uchragan qizlar, ko'pchilik qizlar mana shu o'ziga nasldan o'tkazib olishi mumkin. Yoki bo'lmasam egizak homiladorliklarda ushbu toksikozlar yuzaga kelishi mumkin. Keyingi savolda doktor aytingchi, erta va yengil darajadagi toksikoz o'zi o'tib ketadimi o'zidan o'zi? Dori-darmonsiz qachon yaxshilanadi deyilgan savolda toksikozning yengil darajasi o'zi ko'pi bilan normada 14 haftasigacha davom etadi. O'z-o'zidan keyin odatda yo'qolib ketadi. Ammo tezroq o'tib ketishi uchun qo'shimcha dori-darmon, vitaminlar olib chora tadbirlarni ko'rilsa samaralarga erishish mumkin. Keyingi savol, doktor aytingchi, og'ir darajadagi toksikozlarni o'z vaqtida davolanmaslik qanday oqibatlarga olib keladi deyilgan. Aziz savolchi, agar siz quyidagi oqibatlarni o'zingizda uchrashini istamasangiz, vaqtida tibbiy choralarni og'ir darajali toksikozlarda ko'rmog'ingiz kerak.
Ya'ni nojo'ya mana shu asoratlari quyidagilardan iborat. Homila birinchi navbatda o'lik tug'ilishi mumkin. Yoki bo'lmasam homila bevaqt tug'ilishi yoki tushib qolishi mumkin, abort bo'lishi mumkin. Tug'ma nuqsonli chaqaloq tug'ilishi mumkin. Yoki bo'lmasam kam hollarda uchraydi, homiladorlik o'limi bilan yakunlanishi mumkin. Ya'ni onani o'limiga uchrashi mumkin. Keyingi savol, homiladorlikda toksikozni qanday yengillashtirish mumkin? Toksikozga qarshi xalq tabobatlari yordami bormi deyilgan. Toksikozda nima aynan yordam berishini va uning belgilarini qanday yengillashtirish mumkinligini faqat mana shu homilador ayolning o'ziga vahola individual ravishda yondashiladi-da. Har bir ayolda toksikozga qarshi mana shu ko'rinishning o'ziga xos usullari mavjud bo'ladi. Ya'ni birovga bir ovqat yoqmaydi, bittasiga nargis suv yoqmaydi. Xuddi shundan kelib chiqqan holda homiladorlik davrida toksikozning asosiy belgilari ertalabki vaqtlarda kuzatiladi. Shuning uchun chunki ushbu davrda qonda glyukoza darajasi pasaygan bo'ladi-da. Aynan shu sababdan ham ertalablari ularni qayt qilgisi keladi, ko'ngil ayniydi, noxushliklarni sezadi. Endi quyidagi maslahatlarga rioya qilinsa, toksikozni ta'siri kamayishi mumkin. Ya'ni xalq tabobat choralari quyidagilardan iborat. Ertalab homilador to'shakdan turishdan oldin bir bo'lak och qoringa nonni, pechenye yoki eng yaxshisi quritilgan mevani tanovul qilishingiz kerak. Bundan tashqari yalpizli choy tayyorlang. Unga bir bo'lak limonni soling va biroz shakar qo'shing. Bu qondagi glyukoza miqdorini oshishiga yordam beradi, normallashtiradi. Ushbu usullarning barchasi erta davrda yoki so'nggi trimestrdagi yuzaga keladigan toksikozlarda qo'llansa bo'ladi. Bundan tashqari bir bo'lak limon yoki apelsinni shimirsingiz mumkin. Nordon mevalar odatda ko'ngil aynishini so'ndiradi va kamaytiradi, pasaytiradi. Ammo ko'pchilik mana shu odamlar homiladorlarda aksincha bo'lishi mumkin. Toksikozni kuchaytirishi ham mumkin. Shuning uchun siz tanangizni tinglashingiz kerak va barcha usullarni asta-sekin tekshirishingiz va o'zingizga moslarini qo'llashingiz kerak. Bundan tashqari siz uchun to'g'ri keladigan ichimliklar va sharbatlarni ichishingiz kerak. Ko'proq suyuqlik iste'mol qilishingiz kerak. Kamida kuniga 2-2,5 litr suyuqlik qabul qilishingiz kerak. O'simlikli choy, sovuq ichimliklar, oddiy suv, sabzavotli sharbatlar, bulyonlar ham bularga kiradi. Ranglardan iborat ichimliklardan o'zingizni siz ko'proq tiyishingiz kerak, chunki ular zarar berishi mumkin. Shuning uchun rangli yoki bo'lmasam energetiklarni ichmaganingiz ma'qul. Og'ir, achchiq va qovurilgan ovqatlarni yemasligingiz kerak. Bug'da tayyorlangan ovqatlar bilan almashtirish kerak bu ovqatlarni. Bundan tashqari sut mahsulotlari, meva, sabzavotlarni yengil hazm bo'lishi uchun tez-tez iste'mol qilishingiz mumkin. Zo'riqtirmaydi oshqozonni va salomatlik uchun juda ham foydali hisoblanadi. Oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilishni bir nechta qismlarga bo'ling. Tez-tez ovqatlaning va ozdan, kam-kamdan yeng, lekin tez-tez iste'mol qiling. Oshqozoningiz bo'sh turmasligi kerak kun davomida. Kun davomida oshqozon bo'sh qolmasligi uchun suxarik yoki banan, olma iste'mol qilishingiz mumkin. Xalq tabobatlari buvilarni retsepti mavjud. Toksikozning birinchi alomatlari paydo bo'lganida mana shu homilador boshlang'ichga bir qoshiq asalni iste'mol qilsa, bu ham anchagina ko'pchilikka yordam beradi. Azizlar, keyingi savolda aytilgan doktor toksikozni uy sharoitida yengil darajalarini qanday dori darmon, tibbiy darmonlar bilan yengillashtirsa bo'ladi? Nima dorilar qo'llasa bo'ladi deyilgan. Aslida siz birinchi navbatda shifokor bilan maslahatlashishingiz kerak. Chunki har ayolning organizmi o'ziga xos bo'ladi va hammani mana shu bir xil dori darmon bilan taklif qilib tuzatib bo'lmaydi. Kimnidir vazni yuqori, kimnidir bo'yi kichik, kimnidir bo'yi yuqori bo'lishi mumkin. Shular bilan inobatga olinganda kimga qanday dori to'g'ri kelishi mumkin, to'g'ri kelmasligi mumkin. Ammo aslida kuniga mana shu qabul qilsa bo'ladigan dorilar bor. Bularga vitaminlar, asosan askorbin kislotasi, vitamin C qabul qilsa bo'ladi. Yoki bo'lmasam vitamin B12 ni qabul qilsa bo'ladi instruksiyani o'qigan holda. Bundan tashqari suyuqlikni yo'qotishlar bo'ladigan bo'lsa yoki toksikozdagi og'ir moddalarni organizmdan tez yuvib chiqarib tashlash uchun dorilardan lakkapenitsiyani olsa bo'ladi, glyukoza, natriy xlor kapelnitsalarini olsa bo'ladi. Bundan tashqari insulinni qo'llasa bo'ladi, ferment dorilarini, albumin, oqsil dorilarini qo'llasa bo'ladi, vitamin B1, vitamin B6larni, kaferment dorilarini qo'llasangiz bo'ladi. Jigarni yaxshi ishlash uchun jigar preparatlarini qo'llasangiz bo'ladi. Keyingi savol, doktor, shu dori darmonlarni qaysi dozalarda olish kerak? Qachon, nechta mahal deyilgan? Yana bir bor aytaman, yuqorida aytganimdek, har bir ayol har xil vaznga va bo'yga ega bo'ladi.
Bundan tashqari birovga nimadir mumkin, nimadir mumkin emas. Shu sababli har bir homilador alohida shifokorni maslahatini olish kerak. Alohida mana shu dorilarni dozalarda qo'llash kerak. Buning uchun siz o'z hududingizdagi akusher-ginekolog vrach ko'rigiga borishingiz yoki bo'lmasam onlayn shifokorlardan maslahat olishingiz mumkin. Albatta buning uchun bizni Telegram kanalimizda biriktirilgan onlayn akusher-ginekolog vrachlarimiz ham mavjud. Ular bilan bog'lansangiz bo'ladi. Azizlar, shu bilan birgalikda bu toksikoz kasalligiga taalluqli bo'lgan anchagina asosiy savollarga javob berdim deb o'ylayman. Yuqorida berilgan ma'lumotlarni hamma tibbiyotdan, isbotdan o'tgan mana shu ijtimoiy tarmoq yoki kitoblardan yig'ib bir joyga soddalashtirilgan shaklda xalqni tibbiy savodxonligi oshish uchun men doktor Ischanov tomonidan tayyorlab yetkazib berdim. Agarda sizga ma'qul kelgan bo'lsa, kanalimizda qoling, kanalimizni kuzatishda davom qiling. Ozgina bo'lsa ham sizni tibbiy taraflama qo'llab-quvvatlasak, biz xursand bo'lamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, azizlar.